Serial real voqealarga asoslanib, badiiy to'qimalar bilan boyitilgan. Qo'lni tezlashtiraylik aka. Yana o'lib qolmasin. Agar o'lsa, bunga pul tikkanlarni hammasi infarkt bo'ladi. Maktabda bir sinfdoshim bilan yaxshi ko'rishib yurardik. Ertalab tursam, uchta yigitni o'rtasida yotibman. Hali ko'rasan. Bizni buyuk ishlar kutmoqda. Albatta. Demak, yigitlar, biz kecha halol avtokredit, mas'uliyati cheklangan jamiyat ochdik. Qamoqdan chiqdikmi? Hali qachon chiqqanmiz. Ha, demak, manzilga ham yetib qolamiz. Sayr tugadi, Abbosboy. Xo'jayin, Abbos qo'lga tushibdi. Haliyam shoshqaloqligin qolmabdi-da, mayor. Tulki! Ergash. Oy Ergash. Chaqirdingizmi shef? Ha, tuzob ber, tuz qani. Tuz. Tuz olmadim shef. Qanaqa bo'lasan, nima hamma ishni chala qilasan? Qanaq tuzsiz ovqat qilaman hozir. Shunaqa qilsa ham bo'ladimi? Bo'lmaydi albatta. Shu hamma narsa nomat tuz esimdan chiqib qopdi-da. Bor, do'konga chiqib ke. Do'kon yopib ketdi, shef. Qanaqasiga yopadi? Hali vaqtli-ku. Endi bu qishloq odamlar soatga qarab chiqmaydi. Shoshvoman, bo'l tezroq ol dedi-da, ko'zim oldi yopib ketdi. Ergash, qayerdan bo'lsa ham bor, tuz topib kelgan. Asabim buzmagan. Bor, tezlash. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Siz asabiylashmay turing, hozir bir deganda hal qilaman. Bo'ldi. Bo'pti, davay, tezlash. Tovba qildim, hech bir ishi hal qila olmaydi bu bola. Abba, tuzni qayerdan topdim endi. Kim? Assalomu alaykum. Sizga kim kerak? Siz haligi
Kim kerak o'zi? Ovqat tuz. Tuz. Voy, tuz demaysizmi? Bormi? Ha, bor. Hozir olib chiqib beraman. Nasib qildi ota. Namuncha azob tutmasang. Nima? Xotining uydan ketib qoldimi? Men oilamga til tekkizmay. Tiling chiqib qoptimi? Nimaga qochish ko'rindingiz? Hm? Senga nima? Yo menga xo'jayinmisan? Siz meni ishimni qiyinlashtiryapsiz. Gap qurg'ib qochma. Sen meni bir haftada bu yerdan olib chiqib ketishga va'da berganmiding? Qo'lingdan kelmadi. Nima sen yolg'on va'dangga ishonib kutib o'tirishim kerakmi? Siz meni aytganimni qilasiz. Yoki nima yoki? Shu yerda qolasan, demoqchimisan? Adashasan. Menimcha sizga advokatning keragi yo'g'iga o'xshaydi. Men seni chaqirganim yo'q. Xohlasang ishla, xohlamasang ana katta ko'cha. To'xta. Xo'jayiningga meni nomimdan salom aytib qo'y. Chipiriq. Soqchi. Shunaqa qilib ismim Sanamdi. Ha, shunaqa. Yaxshi. Yaxshi. Ismingiz jismingizga juda ham mos ekan. Haligi shaharli yigitlar hammasi sizga o'xshab, gapdon bo'ladimi? Bilmasam, men o'sha shaharli emasman. O'zingiz hozirgina shahardan keldik demadingizmi? Yo, to'g'ri, shahardan keldik, lekin qishloqda tug'ilganman, shaharga borganman ishlashga, shu bilan qolib ketganman. Ha. Sir bo'lmasa nima ish qilasiz? Uchuvchiman. Uchuvchimisiz? Voy, qanday zo'r. Samolyotda uchasizmi? Ha, samolyotda, vertolyotda uchuraman. Orzu qilardim, lekin qotdi bo'lib rostdan ham uchuvchi bo'ldim. Ha. Hozir meni bormagan yurtlarim qolmagan hamma joyga uchib boraman. Yo'q. Uchuvchi bo'lganmish. Mashinik bo'l. Xolisi sizni ham boraman. Ey. Qani tus. Xos. Berki. Xos. Shunaqa. Shunaqa gaplar. Ergash. Tezlash. Hop. Hop. Mayli. Keyin yana ko'rsamiz, xo'p? Voy. Tuzchi. Voy. Esim qursin. Tuz. Ker.
Mana shef tuz dudiz tuz olib keldim. Men senga qishloqdagi odamlar bilan gaplashmaganda umidim. Degandingiz? Ha, nima qilyapsan? Xuddi aytganingizdek qishloq odamlaridan uzoq yurma, faqat magazinchi bilan gaplashdim. Men bu qiz kim? Ha. Uma. U endi. U qiz-ku, shef. Nima, qiz bola odam emasmi? Yo, endi. Odam endi. Qaligi. Endi o'z chinasi-ku, shef. Qishloqdagi odamlar bilan umuman gaplashmagan, tushundingmi? Tushundingmi? Tushundim. Ahmoq. Lekin chi shef, men unga uchuvchiman dedim-da, shunga Farhod aka. Ularga nima bo'ldi? Qaramaysizmi? Yo'q. Nega? Ular avval bunaqa ahvolda ko'rmagandim. Buni tarix o'zon. Shef, advokat yaxshi xabar aytdimi? Undan umid yo'q. Bu yerdan chiqishni boshqa ilojini topish kerak. Biror yo'lini o'yladingizmi? O'ylayapman. Lekin boshqa birorta ham fikr kelmayapti. Menga qara. Balki sen biror narsa o'ylab toparsan. Kirin. Assalomu alaykum.
Yaxshi misan? Tulki qaytibdi. Xabarim bor. Kelishuvimiz yodingdami? Esimda. Sen uni qidirmaysan, ortidan ham tushmaysan. Tushundingmi? Tushunarli. U bemalol yallo qilib yurursin. Ma allaqanday moliyaviy piramidani orqasidan yuray. Qizishma. Bu dunyoda jinoyat qilgan odam baribir jazosiz qolmas ekan. Men tulki yallaq yursin deganim yo'q. Shuncha ko'p bilan boshqalar shug'ullanishadi. Tushundingmi? Tushunarli. Tushungan bo'lsa, nega bunday qilding? Xabarim bor, xabarim bor. Xabarim bo'lganda bu xonada o'tirmagan bo'lardim. Qutima. Tushundim. Bor. Ishla. Xo'bladi. Adil. Bunaqa ish qilganing ikkinchi eshitmay. Shahzod aka, siz bizni noto'g'ri tushundingiz. Ha, yana eski ishingni qumsab qopsan-da. Agar o'sha eski ishingga ketging kelsa, ketaver. Shahzod aka, menga hammasini tushuntirib beraman. Hech narsani tushuntirish kerak yo'q. Seni bu yerda majburlab ushlab turganim yo'q. Ana ishi, ketaver. Agar men bilan qolishni istasang, bu yerni rasvo qilma. Tushundingmi? Hojin. Nima gap? Gapir. Kapitan uyiga jo'natgan yigitlarimizni qo'lga olishibdi. Oramizda sotqin bor deb o'ylaysanmi? Yo'q. Ularni xitlarga o'zim sotdim. Nimalar deyapsiz, xo'jayin? Ular bilib qo'yishsin. Biz o'z maqsadimiz yo'lida har narsaga tayyormiz. Lekin ular bizning yigitlar edi. Xo'sh. Nima qipti? Sanam. Boshqalarim. Umumiy maqsadimiz yo'lida qurbon bo'lishga tayyor turishing kerak.
tushundingmi? Xo'p. Hurmatli mijozlar, bugun bizni Halol avtokredit firmamizni ilk mashinalari yetib keldi. Ana endi sizlarni guvohligingizda mana shu mashinalarni birin-ketin o'z egalariga topshiramiz. Voy, buncha zo'r. Firmamizga Gentra mashinasi uchun 10 million so'm to'lov qilgan Farmon akani davramizga taklif qilamiz, marhamat. Marhamat, kalitingiz. Halol avtokredit firmasi halol ekan. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Mana menga berishdi kalitni, qo'limga oldim. Ba'zi firmalarga o'xshab aldov yo'q ekan. Halol ekan. Sizlar ham to'lov qilinglar. Ana endi, ikkinchi bo'lib davramizga Cobalt mashinasi uchun to'lov qilgan Jalil Bahodirovni taklif etamiz. Keling aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Marhamat Jalil aka. Tabriklaymiz. Mana shu avto kredit firmasiga pul to'lasangiz, aldanib qolmaysiz. 100% halol ekan. Hammaga tavsiya qilaman. Rahmat. Albatta, odil faoliyatni tekshirishingiz mumkin. Bu sizlarning vazifangiz. Men qarshi emasman. Lekin odil halolligiga ishonaman. O'rtoq boshliq, uni halolligiga biz ham ishonchimiz. Komil, lekin. Nima lekin? Kecha bosqinchilarni qo'lga olishda qonun doirasidan chiqishganiga ko'z yum olmaymiz. Sizningcha nima? Ularga choy damlab berish kerakmi? Men ularga choy damlab bersin deyotganim yo'q. Lekin ularga kuch ishlatish qonunga zid. Unda nima? 5 yashar bolani bo'g'ziga pichoq tirab turganini boshini eslash kerakmi? Nima qilish kerak edi? Siz meni tushunishni xohlamayapsiz. Qonun bizga hech kimni, hattoki qotil bo'lsa ham, kaltaklash, jismoniy kuch ishlatish huquqini bermaydi. Agar o'zimiz qonun himoyachisi bo'la turib qonunni buzsak, unda oddiy xalqdan nimani kutamiz? Gaplaringiz to'g'ri-ku-ya. Siz Odil oilasi haqida eshitganmisiz? Yo'q. Unda eshiting. Bunda 15 yil muqaddam Odilni o'zim ishga qabul qilgandim. U xizmatda halol mehnati bilan ko'tarildi. Halol mehnat. To'g'ri indamas. Bir qaraganda qo'pol. Qo'rs bo'lib ko'rinadi. Lekin unda xizmatimiz uchun nihoyatda zarur bo'lgan bir fazilat bor. U loqayt emas. Odamlar og'irligiga befarq qara olmaydi. U iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish boshqarmasiga o'tishidan avval giyohvandlikka qarshi kurashish boshqarmasi boshlig'i edi. O'shanda Afg'onistondan O'zbekiston orqali Yevropaga giyohvandlik moddalarini olib o'tadigan guruhni iziga tushgan edi.
Bir necha oylik operativ ishlardan keyin guruh nihoyatda katta giyohvandlik moddalari bilan bir necha tonnalik moddalar bilan qo'lga olindi. Tabiiyki, guruhning barcha a'zolari ham deyarli barcha a'zolari ham qo'lga olindi. Tulki degan bir maraz qochib qutuldi. U ularning boshlig'i edi. Mana shu yaramas odilni xotini bilan bolasini o'ldirib ketdi. Alo. Meni sog'inib qolmadingmi, mayor? Tulki. Bo'rini esa sening qulog'i ko'rinadi. Seni eslab turgandim o'zi. Chegaradan o'tkazgan mollaringni qabul qilib oldim. 600 kilo geroin, 1 tonna gashish, 450 kilo kanobis. Bilasam, havo biroz sovuq ekan. Qarasam, yigitlarim sovqatishdi. Ularga molni yoqishga buyruq berdim. Bilasan-ku, yigitlarim jim qarab tura olmasdim. Menga xalaqit qilsang, san uchun aziz bo'lgan narsalarni olaman deganmidim, mayor? Qo'lingdan nima keladi? Ishimni olasanmi yoki jonimnimi? Sendan qo'rqadigan joyim yo'q. Aniqmi? Shunaqa. Yaxshilab o'ylab ko'r. Balki hayotingda aziz insonlar bordir. Nima haqida gapiryapsan? Mana to'g'ri tushunding. Shoshma. Shoshma, menga qara. Kel, yaxshisi kelishib olamiz. Mayor, sen ishingni qilib olding. Endi mani navbatim. Alo. Sanchi Nargiza.
Odil aka. O'zlar keldilar shekilli. Hozir. Sizga kim kerak? Qizini yo'qotgach, bir kunda sochlari oqarib ketdi. Keyin uni giyohvandlikka qarshi kurashish bo'limidan olishga majbur bo'ldim. Agar shunaqa qilmasam, uni yashashga umidi qolmasdi. Ana endi hozirgi ma'lumotlarga qaraganda, ana shu ablah yana yurtimizga qaytib ketdi. Kecha Odilga qo'ng'iroq qilib, kapitan Jo'rayevning uyida bosqinchilik qilgan ana shu tulkini odamlari. O'rtoq boshliq, hammasini tushundim. Lekin men sizga gapingizni tushundim. Tekshirish sizga vazifangiz. Men ham hamma ishi qonun doirasida bo'lishini xohlayman. Tekshiring, sinchiklab tekshiring. Bir xulosaga keling. Ana undan keyin qabulimga kirarsiz. Xo'p. Sizni tushundim. Menga ruxsat. Ertadan mijozlar yomg'irda yog'ilib keladi.
ish qilib oxiri bahayr bo'lsin-da. Oxiri bilan sen ishing bo'lmasin. Men aytgan ishlarni qildingmi? Qaysi ishlarni? Senga ertalab yigitlarga mashina topshirish marosimini suratga olishni aytgandim. Yigitlarga aytdingmi? O'zingiz ko'rdingiz-ku, 3 ta kamera suratga oldi. Yaxshi. Yigitlarga ayt. Yaxshilab montaj qilsin-da, barcha ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirsin. Xo'p. Nima desiz shu? Undan keyin mana bu xonani hadeb ko'rinishini o'zgartiravermagan. Shahzoda. Bularning hammasi siz uchun. Kayfiyatingiz ko'tarilsin dedim-da. Rahmat, kayfiyatim ko'tarildi. Endi bor, ishingni qil. Xo'p. Hay menga keldingiz-ku, mana guvohim bor. Yaxshi tomon, vassalom. Birinchi men kirishim kerak. Hoy, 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 hoy. Shovqin qilmanglar, shovqin qilmanglar. Xola, men keldim birinchi. Bu nima degani? Hammaga yetadi. Hammamizga yetadimi? Yetadi. Ha, yetadi. Opajon, qani yuringchi siz? Ana shunaqa. Yuring. Voy, voy, voy. Nima bo'ldi? Men tushunmasam, sizdan keyin kelgandi-yu, xola. Mayli endi. Kutamiz. Yaxshi kelib oldingizmi? Tuzumisiz? Rahmat, Xudoga shukr. Avvalambor, biz ana Halol avtokredit kompaniyani tanlaganingiz uchun juda ham xursandmiz. Minnatdorchilik bildiramiz. Bizni, kompaniyamizni bilsangiz, 0%lik. Boshlang'ich to'lov 10 million so'm. Bilaman, bilaman, xabarim bor. Ha, yaxshi. Qanaqa mashina olmoqchisiz? Qanaqa mashinalaringiz bor? Xo'p, mana bunda barcha mashinalarning ro'yxatlari bor. Bemalol ko'rib chiqishingiz mumkin. Barcha ma'lumotlari mana shu yerda yozilgan. Mana, ko'rib chiqing. Lasetti mashinasi bor ekan. Bor, bor, albatta bor. Mana shu Lasettidan. Yaxshi. Boshlang'ich to'lov 10 million so'm olib kelgansiz. Olib kelganman, tayyor. Bo'lmasa, olib kelgan bo'lsangiz yaxshi. Mana bu bizning shartnomamiz. Bemalol tanishib chiqing. Menga pasportingizni bersangiz, rasmiylashtirib turardim. Hozir. Mana pasport. Yaxshi.
Odil akan ishdan bo'shatishmoqchi ekan. Mani kimdir olib qochmoqchi bo'ldi degan gapingizga ishontirmoqchimisiz? Nega ularni nohaq ishdan bo'shatilishiga jim qarab turibsiz? Kim aytdi sizga nohaq bo'shatildi deb? Chol, kim nodam ekanligini aniqladim. Tinchlikmi bolalar? Sen bu yerda xohlagan ishimni qilaman deb o'ylayapsanmi? Kim nodam ekan? Nimaga to'xtab qolding? Tulkiga ishonsangiz, katta xato qilasiz. U kerak bo'lsa pul uchun onasini ham sotadi. Boring, kelishganimiz bo'yicha ishni davom ettir. Telefon qilmagunimcha menga aloqaga chiqma. Bizdan boshqalarim uni turmadan olib chiqishga harakat qilishyapti. U tulkini laychasi ekan. Abbosda bizni pulimiz bor. Jonni berguchi ham, olguchi ham Alloh.